Kanal Stop. Yaşımız orta ve oli oku yurtlarının maddi texnika bazasını, ilmi ve oku jarayonlarının sıfatını tubdan yaxshilashimiz kerak. Xalqimiz salomatligini mustahkamlash, sog'lom turmush tarzini qaror toptirish biz uchun hayotiy muhim masaladir. Takror aytaman, tinchlik va sog'liqni ta'minlasak, qolgan hamma narsaga erishamiz. Nogironligi bo'lgan shaxslar, boquvchisini yo'qotganlar, yolg'iz keksalar, umuman ko'makka muhtoj qatlamlarini qo'llab-quvvatlash albatta ustuvor vazifamiz bo'lib qoladi. Kelgusi yilda tadbirkorlik, biznes uchun yanada qulay muhit yaratish, yangi ish o'rinlari tashkil etish, aholi daromadlarini ko'paytirish, pensiya ta'minotini yaxshilash bo'yicha ham ko'p ishlarni bajarishimiz lozim.